Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana Ikrom Halimov. Bugungi o'tadigan video darsligimiz qiziqarli bo'lishiga aminman. O'shaning uchun videoni oldidanoq like tugmachasini bosib qo'yishingizni so'rab qolaman. Bugungi videorolikda biz bilamiz Instagramerlar, YouTuberlar yoki TikTokerlar uchun ajoyib bo'lgan video montaj dasturini pro versiyasini skachat qilishni o'rgataman bepulga albatta. Bu dasturning nomi Funimate Pro dasturi. Shu vaqtgacha Funimate dasturini Playmarketdan olib, oldiy versiyasini ishlatardik, ammo uning ko'p ajoyib funksiyalari ochilmagan. Bu funksiyalari faqat pro versiyasida ochilgan. Pro versiyasi butun internet tarmog'idan qidirib oxir topganman. Buni topish juda qiyin kechgan. O'sha dasturni Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimga video, mana shu videoning pastidagi silka orqali yoki Telegramga kirib, kichikcha Ikrom Halimov deb bemalol kanalga kirib, a'zo bo'lib qo'yib, kerakli prilojeniyani skachat qilib ishlataversangiz bo'ladi. Va'da qilganman. YouTube'da podpischiklarimiz soni 100 taga yetgan kuni yo'q. GTA Vice City igrasini 400 MB'ga yuqori zichlangan, siqilgan faylini tashlayman deb va'da qilganman. Yangi yil sovg'asi sifatida esa yoki GTA 3 yoki GTA Liberty Story igrasini siqilgan holatda kanalga tashlab, albatta o'rnatilish videosi bilan chiqaraman. Sizlardan faqat iltimos, videolar boshlanishi uchun podpisiyasi va like'ni bosib kutib turasizlar. Biz jamoa bilan yaxshi-yaxshi videoroliklarni kanalga joylayveramiz. Yana sizlardan iltimos, sizlarni qanaqa savol qiziqtiradi yoki qanaqa igrani kam megabaytga skachat qilmoqchisizlar, o'shani kommentariyada qoldirishlarini so'rab qolardim. Chunki keyingi videoroliklar qanaqa mavzuda chiqishi ana shu kommentariyadagi fikrlarga bog'liq o'rtoqlar. Asosiy mavzuga qaytadigan bo'lsam, o'sha Funimate Pro dasturini video silka ostidagi silka orqali kanalga kirib bemalol yuklab oling. Video albatta qiziqarli bo'lgan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'ying. Podpisiyasi bo'lmagan bo'lsa, podpisiyasini ham bosib qo'ying. Foydali videorolik deb hisoblasangiz, boshqa do'stlaringiz ham ulashib qo'yishni unutmang azizlar. Sizlar bilan Ikrom Halimov bo'ldi. Hammaga rahmat. Keyingi videorolikgacha omon bo'linglar. Xayr hammaga.